Qodir Putin uchun jonini berishga tayyor ekanini aytdi. Checheniston rahbari Ramzan Qodirov o'zini Wagner asoschisi Yevgeniy Prigojin kabi o'lim kutayotganini yoki kasallik sabab vafot etishini haqidagi manbalarga munosabat bildirdi. Qodirov Telegram kanalida yozcha u Rossiya prezidenti Vladimir Putinning har qanday buyrug'ini so'zsiz bajaradi, hatto uning oxiri o'lim bilan tugasa ham. Men yana bir bor takrorlashdan charchamayman va g'urur bilan aytaman. Rossiya oliy bosh qo'mondoni piyoda askariman va o'zimga tegishli emasman. Men dinga, vatanga, uning manfaatlariga mansubman. Vladimir Vladimirovichning har qanday buyrug'ini bajarishga tayyorman, hatto natijasi o'lim bo'lsa ham, deb yozadi Checheniston rahbari. Shuningdek, Qodirov uning tezda o'lim topishini bashorat qilayotgan xorijiy nashrlarni tanqid qilib, ularni Rossiyadan xafa bo'lgan tugallanmagan siyosatshunoslar boshqarishini aytgan. Prezidentimizga hurmatga ehtiromda mendan ham fidoyiroq odam borligini bilsam, to'satdan jon berishi mumkin. Meni Vladimirovichdan jon qarzim bor va u uchun bir emas, ikki marta o'lishga tayyorman. Shu bois men yurtimiz ichida nifoq solish uchun juda arzonga chop etilayotgan bunday ma'lumotlarning o'z boshimchalik bilan tarqalishiga qarshiman, deydi u. Eslatib o'tamiz, avvalroq rossiyalik muxolifatchi siyosatchi Dmitriy Gudyukov Wagner asoschisi Yevgeniy Prigojinni taqdiri Checheniston rahbari Ramzan Qodirovni ham kutayotganini aytgan edi. Uning so'zlariga ko'ra, Rossiya rasmiylari prezident Vladimir Putinga tahdid solayotgan shaxslarni, jumladan Ramzan Qodirovni yo'q qilishga kirishishi mumkin.